بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد الله تعالى مدد بلن عرب تل درسلرمزنين ikinci sonunu başlayımız درسimiz evvelde ötken درسimizde berilgen maşqlarını cevaplarını aytib ötemen birinci maşq defter qayırda aynel kurrasatu aynel kurrasatu aynanı boşiga oldum chunki ayna savol uchun ishlatiladigan so'zlardan. Agar ba'zi birodarlarimiz ayna kurrosatun shaklida yozgan bo'lsa, bu grammatik xato. Gap tuzilishi to'g'ri, lekin grammatik jihatdan xato. Kurrosatundan oldin al qo'shib qo'yilsa, to'g'ri bo'ladi. Chizg'ich qayerda? Aynal misparatu. Aynal misparatu. Bu qalam. هذا قلم هذا قلم kimda kim hazihi qalamun degan bo'lsa unda bu noto'g'ri. Bu qog'oz هذا ورق هذا ورق artkichni ber hatil massahata hatil massahata kitobni ol xuzil kitaba xuzil kitaba bu nima doska ما هذه سبورة ما هذه سبورة نيجا هذه نشلتن بورندا چونكي كورساتي يوتكن دوسكا سوزم سبورة مؤنس مؤنسيجنا قيردن بلدم آخردا هي شكلدا يازلجن تاي مربوطامز بار هاب كمدا كم ما هذا دب يازلجن بولسا شو جملن نطورو بولادي روچكاني آل خذ القلم الجاف خذ القلم الجاف اوز aslida ruchkani emas qalamni deb خذ القلم deyishimiz kerak chunki ruchka so'zi ikkinchi darsda keldi birinchi darsda kelgani yo'q daftarni ber hatil kurrasata hatil kurrasata qog'oz qayerda aynal varaqu aynal varaqu qalam qayerda aynal qalamu aynal qalamu shu bilan birinchi darsimizni mashqi tugadi ikkinchi mashqni o'qiyman bu stul hadha kursiyun hadha kursiyun hadhihi bilan yozilgani xato bu o'qituvchining stoli bu o'qituvchining stoli hadha maktabul muallimi hadha maktabul muallimi bu nima daftar ما هذه كراسة ما هذه كراسة نيجا هذه ديابمن چونكي كراسة آخر ده تاي مربوطة بار ديمك او مؤنس اكن مؤنس سوزن كورساتش وچون اشارة قلگانم ده مؤنس سوز بلن اشارة قلب حتمن بود ما ستول ما هذا كرسي اقتوچ خير ده اين المعلمو maktabda fil madrasati o'quvchi yozyapti at-tilmizu yaktubu at-tilmizu yaktubu yoki agar kimda kim birinchi yaktubuni yozib ortidan tilmizunni aytib yaktubu tilmizun yoki yaktubu tilmizu shaklida yozgan bo'lsa u ham to'g'ri o'quvchi darsni o'qiyapti التلميذ يقرأ الدرس التلميذ يقرأ الدرس دفترنا قال خذ الكراسة خذ الكراسة ستول قيردا أين الكرسي بويردا هنا أين الكرسي هنا عبد الرحمن درسنا أقيبته عبد الرحمن يقرأ الدرس عبد الرحمن يقرأ الدرس عبد الرحمن yozyapti عبد الرحمن يكتب عبد الرحمن يكتب عبد الله qayerda sinfda darsni o'qiyapti أين عبد الله في الفصل يقرأ الدرس أين عبد الله في الفصل يقرأ الدرس artkich qayerda bu yerda
aynal massahatu huna. Aynal massahatu huna. Uçırgıç qayırda. Aynal mimhatu. Aynal mimhatu. Şu bilen ikinci məşqimiz həm tügədi. Yangi dərsimizni başlayımız. Ad-dersu thalif, üçüncü dərs. Lugatlarını okuyman. Mihfazatun. Mihfazatun. Sumke. Barrayatun. Barrayatun. Yungıç. Şubbakun. Şubbakun. Dereze. Miqlamatun. Miqlamatun. Kalemdan. Sa'atun. Sa'atun. Saat. Misbahun. Misbahun. Çırak. Kibritun. Kibritun. Gügürt. Hücratun. Hücratun. Hana. İqra. İqra. Uqı. İfham. İfham. Düşün. Udhul. Udhul. Kir. Uq'ud. Uq'ud. Utır. Ala. Ala. Ga. Qoşumcası. Men. Men. Kim? Tabashiru. Tabashiru. Bur. Xo'p, bugünkü dersimizde yangilik olarak buyruq fe'llarini o'tdik. Iqra, ifham, udhul, uq'ud. Iqra, ifham, udhul, uq'ud. To'rtta buyruq fe'lini o'tdik. Va yana savol uchun ishlatiladigan man so'zini o'tdik. Oldingi darslarimizdagi ayna va ma so'zlariga man so'zini ham qo'shib qo'yamiz. İstifam üçün işlətilədiyən, ərəb dilində istifam deyə atılədi. Bu istifam üçün işlətilədiyən sözlər daim gəpni başıda kilədi. Xoş, alə qoşumçası haqqıda özgünə tuxtalıb ötməkçi mən. Alə həm xuddi fi gə uxşəş, gə qoşumçası sözünü başıda qoşulədi. Ötkən dərsdə fi haqqıda özgünə şu cəhəti itibar bilmə gənəkəmiz. Uzbek dilində bir söz aytılıb, oxirida da qo'shimchasi qo'shilsa, arab tilida oldin da qo'shimchasi, keyin so'z aytiladi. Yoki ga qo'shimchasi, keyin u so'z aytiladi. Va ala ham xuddi fi ga o'xshab, o'zidan keyingi ismni, so'zni doim oxirini kasra bilan o'qittirib keladi. Ala ga qo'shimchasi fi ichida ma'nosida edi. Ala esa ustiga ma'nosidagi ga. Lekin yo'nalish ma'nosidagi ga ma'nosida ala so'zi ishlatilmaydi. Uniki keyingi darslarda keladi inshaalloh. Masalan, maktabga deganda alal madrasati yoki nimani o'tdik yana alal fasli sinfga deganda alal fasli shaklida ishlatilishi xato bo'ladi. Bu ustiga ma'nosida. Masalan, stulga o'tir. Stolga qo'y ma'nosida ishlatilganda ala so'zi ishlatiladi. Xo'p. Lug'atlarimiz tugadi. Matnni o'qib tarjima qilamiz. Aynal barroyatu? Aynal barroyatu? Yung'ich qayerda? Xuzil miqlamata, xuzil miqlamata. Qalamdonni ol. Xuzil kibrita, xuzil kibrita. Gugurtni ol. Hatil mihfazata, hatil mihfazata. Sumkani ber. Udhulil fasla, udhulil fasla. Sinfga kir. Xo'p. Mana shu hozirgi o'qigan oxirgi to'rtta jumlamda xuzil miqlamata, xuzil kibrita, hatil mihfazata, udhulil fasla. To'rtta jumlaga e'tibor beradigan bo'lsak, shuni xulosa qilishimiz mumkin. Xuz ol, ikkinchisi ham xuz, hati ber, udhul kir, uchalasi ham buyruq fe'l. Mana shu buyruq fe'llardan keyin kelgan so'zlarga e'tibor beraylik, hammasini oxiri fatha bilan o'qilyapti. Mana xuzil miqlama ta fatha bilan, a bilan. Xuzil kibri ta. Hatil mihfaza ta. Udhulil fasla.
Mana bu xulosa qilishimiz mumkin. Matnni o'qishda shu jihatlarga e'tibor beraylik. Buyruq fe'llaridan keyin kelgan so'zlarimizni oxiri fatha bilan o'qilyapti. Endi ayna birinchi nimaga e'tibor bering? Gapga aynal barroyatu. Aynal barroyatu. Aynadan keyin kelgan so'zlarning oxiri doim zamma bilan o'qilyapti. Aynal kitabu, aynal qalamu, aynal kurrosatu, aynal mihfazatu. Hammasida doim aynadan keyingilarni so'zlarini oxiri zamma bilan, ya'ni u bilan tugallanyapti. Ma hadha shubbakun. Ma hadha shubbakun. Bu nima? Deraza. Aynal misbahu. Aynal misbahu. Mana aynadan keyin oxiri zamma bilan o'qilyapti. Chiroq qayerda? Hatil barroyata. Hatil barroyata. Yong'ichni ber. Iqro'id darsa. Iqro'id darsa. Darsni o'qi. Buyruq fe'lidan keyin keldi. Mana hati ham, iqro ham buyruq fe'li. Man hadha? Man hadha muallimun. Bu kim? O'qituvchi. Udkhulil hujrata. Udkhulil hujrata. Xonaga kir. Ifhamid darsa. Ifhamid darsa. Darsni tushun. Uq'ud alal kursiyyi. Uq'ud alal kursiyyi. Stulga o'tir. Mana e'tibor bering, ala so'zi stulni oldiga kelganda kursiyni oldiga, kursiyni oxirini kasra bilan o'qittiryapti. Alal kursiyyi deb kasra bilan o'qiyapmiz. Va stulga o'tirganda albatta yoniga, ichiga, ostiga o'tirilmaydi, ustiga o'tiriladi. Shuning uchun ham ala so'zi bilan ishlatilyapti. Ayna tabashiru ala maktabil muallimi. Ayna tabashiru ala maktabil muallimi. Xo'p. Bur qayerda? O'qituvchining stolining ustida. Ala ustiga deb tarjima qilishimiz kerak. Mana shunaqa holatlarda biz o'zbek tiliga buni da deb tarjima qilamiz. Arab tilida xuddi tojik tilidagi kabi ba'zi o'rinlarda da va ga qo'shimchalari bir-biriga ishlatilib ketaveradi. Bizni o'zbek tilidagidan farqli o'laroq. Masalan, stolni ustida desak, dan ishlatamiz, ga deganda boshqa ma'noni ishlatamiz. Lekin arab tilida stulga o'tirda ham gani ishlatadi. Stolni ustida ma'nosida ham gani ishlatadi. Stolni ustiga bo'ladi so'zma-so'z tarjima qilsak. Shunaqa o'rinlarda biz o'zimizni tilimizga moslashtirib da deb tarjima qilib ketamiz. Man yaqra'ul kitaba fil fasli. Abdullohi. Man yaqra'ul kitaba fil fasli. Kim sinfda kitob o'qiyapti? Abdulloh. Man fil fasli. Man fil fasli. Sinfdagi kim? Man yafhamu ad-darsa. Man yafhamu ad-darsa. Darsni kim tushunyapti? Iqra huna. Iqra huna. Bu yerda o'qi. Aynal qalamu? Hati. Aynal qalamu? Hati. Qalam qayerda? Ber. Al-muallimu yaq'udu ala al-kursiyyi. Al-muallimu yaq'udu ala al-kursiyyi. O'qituvchi stulga o'tiryapti. Ayna as-sa'atu? Ayna as-sa'atu? Soat qayerda? Karimun yafhamu ad-darsa. Karimun yafhamu ad-darsa. Karim darsni tushunyapti. Aynal qalamu? Aynal qalamu? Huna fil miqlamati. Qalam qayerda? Bu yerda qalamdonda. Ya'ni qalamdonni ichida. Xo'p, 3-chi darsimizni matni tugadi, mashqni o'qiyman. Quyidagi gaplarni arab tiliga tarjima qiling. Yong'ichni ber. Kursiga o'tir. Xonaga kir. Kitobni o'qi. Bu kim? Bu nima? Daftar. Darsni o'qi. Bu yerda kim o'qiyapti? Chizg'ich qayerda? Bu yerda. Darsni tushun. Kim yozyapti? Kim o'qiyapti?
Kim dersini tushunyapti? Kim xonaga kiryapti? Salim dersini o'qiyapti. Salim dersini o'qiyapti. Shu bilan 3-chi mashqimiz nihoyasiga yetdi. 4-chi darsini boshlaymiz. Ad-darsur rabi'u. Ad-darsur rabi'u. 4-chi dars. Lug'atlarni o'qiyman. Finjanun. Finjanun. Chashka. Ibriqu shay. Ibriqu shay. Choynak. Bu ham o'zi aslida birinchi darsimizda tushuntirib o'tganimizdek izofa. Ibriq so'zi shay so'ziga izofa bo'lyapti. Ibriq muzof, shay muzofun ilay. Choyning idishi degani. Bir so'z bilan choynak deb tarjima qilyapmiz. G'allayatun. G'allayatun. Qaynatgich yoki samovar. Baytun. Baytun. Uy. Darun. Darun. Hovli. Raffun. Raffun. Tokcha. Valadun. Valadun. Bola. Ta'amun. Ta'amun. Ovqat. Ta'om. Shayun. Shayun. Choy. Qahvatun. Qahvatun. Qahva. Sukkarun. Sukkarun. Shakar. Ya'kulu. Ya'kulu. Yiyapti. Yashrabu. Yashrabu. Ichyapti. Ya. Ya. Ey. Xitob uchun ishlatiladigan ey so'zi. Bi. Bi bilan qo'shimchasi. Xo'p, shu bilan lug'atlarimiz tugadi. Bugun o'tgan darsimizda o'tganimizdek izofaga yana bir misol o'tdik. Ibriqu shayini va hozirgi zamon fe'llaridan ya'kulu va yashrabu fe'llarini o'tdik. Ya'kulu hamda yashrabu, yana ikkita hozirgi zamon fe'li o'tdi. Bi so'zi ham fi va alaga o'xshash. Bi so'zi ham o'zidan keyingini doim kasra bilan o'qittiradi va o'zbek tilidagidan farqli o'laroq bog'lamoqchi bo'lgan so'zidan oldin keladi. Bir so'zni aytib ortidan bilan deymiz-u biz. Arab tilida oldin bilanni aytib, bini aytib, keyin shu so'z aytiladi va bilan so'zi bizda alohida ko'rinishda yozilsa, bi so'zi arab tilida qaysi so'zga tegishli bo'lsa, shu so'zni boshida qo'shib yuboriladi. Bir-biriga ulab yoziladi, ya'ni. Xo'p, bunga inshaalloh matnda yana misollar o'tamiz. Matnni o'qib tarjimasini boshlaymiz. Aynal kitabu. Aynal kitabu. Al-kitabu ala maktabil muallimi. Kitob qayerda? Kitob o'qituvchining stolining ustida. Aynal waladu fid-dari. Aynal waladu fid-dari. Bola qayerda? Hovlida. Hada raffun. Hada raffun. Bu tokcha. Sa'idun yashrabu shaya bil finjani. Sa'idun yashrabu shaya bil finjani. Sayid chashka bilan choy ichyapti. Uthmanu ya'kulu at-ta'ama. Uthmanu ya'kulu at-ta'ama. Usmon ovqat yiyapti. Aynal ghallayatu? Aynal ghallayatu? Samovar qayerda? Hati ibriqo shayi. Hati ibriqo shayi. Choynakni ber. Man yaqra'u fil bayti. Man yaqra'u fil bayti. Kim uyda o'qiyapti? Man ya'kulu at-ta'ama. Man ya'kulu at-ta'ama. Kim ovqat yiyapti? Ma hadha fil raffi. Ma hadha fil raffi. Tokchadagi bu nima? Finjanun. Finjanun. Chashka. Man hadha fil fasli. Man hadha fil fasli. Sinfdagi bu kim? Hatil barroyata ya sa'idu. Hatil barroyata ya sa'idu. Yung'ichni ber ey Said. Ishrabi shaya bis sukkari. Ishrabi shaya bis sukkari. Choyni shakar bilan ich. Kulit ta'ama. Kulit ta'ama.
ovqatni ye. E'tibor beraylik, bugun ya'kulu va yashrabu fe'llarini o'tgan edik. Ya'kulu va yashrabu fe'llarini, hozirgi zamon fe'llarini. Muallif rahimahulloh gapni o'rtasida shu fe'llarni bizga buyruq ko'rinishida aytilishini ham o'rgatib ketyaptilar. Mana yashrabuni buyruq fe'li ishrob bo'lar ekan. Ya'kuluni buyruq fe'li kul bo'lar ekan. Va xuz kelyapti yana. Xuzil miqlamata ya karimu. Xuzil miqlamata ya karimu. Qalamdonni ol ey Karim. Iqroid darsa ya Faridu. Biz oldin yaqrouni o'tgan edik, endi iqro kelyapti mana. Darsni o'qi ey Farid. Mahmudun yashrabul qahvata. Mahmudun yashrabul qahvata. Mahmud qahva ichyapti. Ishrabil qahvata bis sukkari. Ishrabil qahvata bis sukkari. Qahvani shakar bilan ich. Hazal waladu ya'kulu at-ta'ama. Hazal waladu ya'kulu at-ta'ama. Bu bola ovqat yeyapti. Bu bola ovqat yeyapti. Mana shu bilan matnimizni tarjimasi nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa o'laroq mashqni o'qib eshittiraman. 4-chi mashq quyidagi gaplarni arab tiliga tarjima qiling. Chashka, uchirg'ich, choy, shakar. Bular lug'atlar. Daftar qayerda? Bu yerda. Usmon ovqat yeyapti. Choyni ich. Ovqatni ye. Ey Mahmud, chizg'ichni ber. Ey Ahmad, choynakni ol. Bu kim? Bu nima? Bur bilan yoz. Daftarga qalam bilan yoz. O'quvchi qayerda? O'qituvchi qayerda? Bu bola qahva ichyapti. Yoki qahvani ichyapti. Shu bilan mashqlarimiz tugadi. Bugungi darsimizda g'allayatun so'zi oxirida e'tibor bergan bo'lsak kerak o'zi hammamiz. Oxirida toy marbuta borligi uchun muannas so'z bu. Va yana qahvatun so'zi ham muannas. Undan boshqa finjanun, ibriqush shay, bayt, dar, raf, walad, ta'am, shay, sukkar bular barchasi muzakkar so'zlar. Bugun muannaslardan faqat g'allayatun va qahvatun so'zlarini o'tdik. Shu bilan ikkinchi darsimizga ham yakun yasaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastag'firuka va natubu ilayk.